Yo, barcha salom bo'lishlar, sizlar bilan Shobdinozir 2. Mana nihoyat anchadan keyin video chiqarmaydi deysizlar, chunki obunalar kamayib ketyapti va mana video chiqarishni xohlamayman va bugungi videoda biza error, ya'ni Minecraftda xatolangan modni qo'shamiz. Вот вообще menda xatolanib ketgan va error 404 deb nimadir qo'yishgan, lekin o'shani modi ham bor ekan Bedrock Minecraft uchun albatta, chunki u Minecraftni Javada yuklaymiz-ku, Javada yuklasa bo'ladi albatta. Hozir Bedrock o'ynayotganimiz uchun mod qo'shdik va hozir biz ko'ramiz qanaqa modligini. Agar sizlar videoga tayyor bo'lsanglar, kanalga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, yeyishga narsa olib kelib olinglar. Qani unda boshladik obunachilar. Obunachilar, kirdik. Nima bu? Bu qanaqa mod bu, bilmadim, lekin eng qizig'i mobila ko'rmayapman obunachilar. Tepada nima deb yozib qo'ygan bilasizlarmi? Error nechida deb yozib qo'y. Atrof qaranglar sizlar, nima bu? Ha, bilmadim. Bu Herobrine shu daraxtlarni bargini yo'q qilardi. Bilmadim, bu rostdan ham xatomi? Chunki qaranglar, bilmadim. Bilmadim, bu modni oqibatda nimaga olib keladi. Но, biz video uchun olamiz va bu modni man hali Telegram kanal ochmaganman man, to'g'risini aytsam obunachilar. Ya, mob ko'rdim obunachilar. Mob, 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 mob. Ye. Hech zamonda qizil bedrock qo'yilgan ko'rganmisizlar? To'xtanglar. Bedrock kavlab bo'lmayapti. Kavlab ber menga bedrockni, tushundingmi? Ey, kavlab berasan menga. Kavlab berasan. Ey, kavlab berasan. Давай, obunachilar, uramiz. Давай, давай, давай. Chunki bizga hali bu yerda ovqatlar kerak bo'ladi. Ovqatni nima qilamiz biz? Bizga ovqat kerak. Bu выживание, qanaqa выживание qilishni bilmayman, lekin bir nechta odamlarda ko'rganman. Va buni Sayfullo Telegram kanalidan yuklab olmadim, lekin unikida qiziqarli modlar bor. O'shanda yuklab olishinglar mumkin. Man chatga nima deyapti? Ey, chatni to'ldirib tashlab, to'ldirmagin chatni. Hozir obunachilar, hozir menga haqida deb yozib ko'ramiz. Sen qayerdasan? Yo, obunachilar. Yo'q, obunachilar, anaqa deb yozsanglar, menga o'zingni ko'rsat deb yozaman. Xo'p, endi obunachilar, biz yozdik va endi unga jo'natib ko'ramiz. Mana yozib ko'rdim. Qani, o'zini ko'rsatar ekanmi mana? Bilmadim man o'zini ko'rsatsa, но juda hayron qolardim, chunki obunachilar, u ko'rsatsa, bilmadim, o'zini ko'rmaganman, lekin yerda narsalar, nima bu? Eshik. Ye, bunaqa eshik bo'lib, qovoq rang eshik yana. Man hozir o'zimga nimaga oyoq ochib yuborgan bo'ldi. O'zi keldim, hozir o'zimga narsalar. Nima bu? Bilmadim xullas. Buni olamiz. Buni yana qilamiz, buni yana qilamiz. Buni va endi давай, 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 давай. Bu versakni qo'yamiz. Versakdan biz o'zimizga kech yasaymiz. Bilmadim, agar hozir bu toshni sekin qilsa yaxshi. Lekin yaxshi. Endi biz o'zimizga tosh kirka yasaymiz bundan keyin. Tosh kirka. Mana tosh kirka yasaymiz, to'xtanglar. Endi toshlarni undan ham tez kavlaymiz. Qaranglar. Bu tezcha bo'ladi tosh kirka, yaxshi. Obunachilar, agar bu mod kerak bo'lsa, men Telegram kanal ochaman bugun. O'shanga jo'natib qo'ygan bo'laman va Sayfullo Telegram kanali ham bor. U ham juda zo'r. Hozir obunachilar, 1 minut. Xo'p, obunachilar, buni ham mana qilamiz, buni ham kesamiz. Kesamiz debman. Tosh kesib boradimi hech zamonda obunachilar? Hech zamonda. Tabi bo'lmasa biz endi Yo. Buni narsalarni qo'shib tashlaganmi? Yo. Bilmadim, obunachilar. Aytgancha man Minecraft PTC o'ynayapman. To'xtanglar, man hozir mana edi. Yaxshi, endi bu yerdagi sindirishimiz kerak. To'xtanglar. Qayoqqa yasab olaylik birinchi o'zimga? Q, A, Y, Q, Y, Q, Y, Q yasab olay. Mana taxtam bor. Mundoq yasalolmaydi. Qayoqqa anaqasi qani? Ey. Mayli. Sindirib ketishgan ekan. Mayli. Sindirib ketgan bo'lsa, bilmadim, agar qayoqqa anaqasiz qo'yilsa nima edi, cho'psiz. Qanaqa man uni suvda boshqarishim mumkin? Qo'limni suvga anaqa qilibman. Bunday urinishlar biza bilmadim, bu mod nima qiladi, lekin hali anaqa qilmadi, lekin man chatga anaqa deb yozuvdim. Show me yourself. Agar buni o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, menga o'zingni ko'rsat degani bo'ladi. Lekin qaranglar, mana bu o'zi mayda o'tirib tepaga chiqib ketgan. Minecraftda umuman qo'ysa bo'lmaydi buni. Qarang, ho'pa. Endi buni olamiz, olamiz. Xo'p. Loy bedrock yo'qdi. Loy сила deb qoldiringlar, loy bedrock yo'qdi. Va kommentariyani to'ldirib tashlaymiz, birinchi loy сила. Ye, kuchukmi? Ye, kuchukmi? Bu versiyada kuchuk nima qiladi, obunachilar? Mayli, ketdik, lekin qaranglar, tepada Minecraft 1.21 deb anaqa qilib qo'ygan, chizib qo'ygan. Ye, obunachilar, man bunga hayron bo'lish kerak deb. Bu yerda redstone, lekin ay shu. Voy. Nega suv qon bilan? Ey, qoldi suvda cho'milib. Mana bu kemani qo'lini qarang. Man bu mana shu nima bu versiyada kuchuk borligi eng dahshat deb deyotgan bo'lsam, mana bu eng dahshat. Kemani bu kechaytirib qo'yib qo'yibdi. Chiq, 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 kechqurun shu yashab qolamiz. Obunachilar, endi bu точно bu yerda endi topish qiyin bo'ladi. Ha, bo'ldi, topildi. Ichida nima bor ekan? Bu boylik, meni boyligim. Obunachilar, shu mana shu errorda sayfulloh. Voy, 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 ma. Voy, voy. Kechqurun chiqibdi, to'xtanglar. Kechqurun chiqsa anaqa bo'larmikan, to'xtanglar. Mana yuvdim sirasi bo'lsa ekan. Mayli, shunaqa qilib berib qo'yamiz yana. Shov deb yozamiz, obunachilar o'zinglar ham o'qishlari mumkin. Nima edi? Yo ur. Ha, yo ur. O'tga self deb yozasiz. Self. Show me yo ur self. Obunachilar, nega gapirmay qoldim? Ha, aytgancha, kechasi gapirmay qolibman. O'yinni o'tvordi, loy bu. Nima bu? Mani o'yinni o'tvoradi. Bu o'zim tegib ketdimmi? Mayli. Mana. Почилите воду. Таки, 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 таки. Давай, давай, давай. Qoch. Voy, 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 voy. Qochamiz. Qoch. Voy, chiqdi здоровье, пришла. Я принесла, ну сейчас voy, voy, yo'q. Давай, давай. Yo'q, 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 urushlar. Chuta bu выживание yashamaymiz. Yo'q, qon, qon. Urushlar bu qaynab tashyapti. Oddiy qiyin bo'lmasdi bir yilda. Nima bu urushlar? Hammasini o'ziga kirib tashlashgan. Ya! Nima? Uy, tuzoqqa tushirishyapti. Kuppa kunduzi. O'g'irlab ketadi-ku urushlar kimdir kuppa kunduzi deydi uni. Buni qo'yamiz. Qayiqqa qo'yib qo'yamiz. Nechta qayiq o'tish uchun. Hoppa qilib, bitta o'tib ketadi. Obunachilar, ham go'shaveramiz, nima qilamiz? Iloji yo'q, obunachilar, lekin bu выживание unchalik qiyin bo'lmasa, yana qo'rqitadi maxluqlar. Lekin bilmadim mana uni. Lekin bu yo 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 qoch. Qoch, qoch, qoch. Qoch. Qoch, qoch, qoch. Ko'rdinglarmi, bor edi u yerda? Skelet bor. Va creeper. Qoch, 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 qoch kerak. Hadi. Hoppa. Tushmadim, obunachilar. Nima bo'lyapti? Video tayyorgarligini qoldi. Voy, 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 obunachilar, creeper. To'xtanglar, agar hozir mani kimdir o'ldirib qo'ysa nima bo'ladi meni? Ye? Ha, creeper suvda portlasa ta'sir qilmaydi-ku. Voy, o'ylab shunday maxluqlar oldiga borib nima bo'ldi? Shunday qoldi. Nimada suvga kirsam anaqa qon bor, nima? Ya, kim bu? O'risli kim bu? Uy! Menga bu sasiq qo'l menga tegmasin, bu zombi emas. Zombi emas bu. Steve. O'zim ham Steveman, bilmayman, o'rislar. Steveman. Hatto yuzimni chizib ketishgan. So'roq berib urma mani. Jigarman. Mana shu o'ldirsam, tayda yo'q qil. Voy, meni yo'q qilindi. Respawn. Ну mayli, endi o'yindan chiqamiz meni. Nima bo'lar ekan? Yo, yo, yo. Obunachilar. O'yinim bang bo'lmadimi? Obunachilar, tushunmadim, obunachilar, bu modni o'zim Telegram kanalimda tashlab qo'ygan bo'laman. O'tib maza qilib o'ynashinglar mumkin va sizlar bilan Abdunozir aka bo'ldi. Xayr. Keyingi videolargacha ko'rishguncha.